Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush Hı. kelibsiz. Xo'p, bugun bizda yana bitta sotiladigan kanal bor. 1844 ta obunachisi bor. Qizig'i hamma odam bir oyda qo'shilgan. Bu degani aktivlik normal degan. Mana ko'rib turibsiz, mana e'tibor beringda. Qarang, 400 ming promotor bir oyda qo'shilyapti mana. Bir kunda 92 ming promotor mana qarang. Birdan kanal ko'tarilgan statistika Lubbay kanal bilasiz, monetizatsiya olgandan statistika 1-1,5 oylar maksimal 2 oygacha tashlashi mumkin mana. Kanal 100% pul ishlayapti. Asosiysi hamma 1800 odam oxirgi bir oyda qo'shilgan. Aktivligi yuqori hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, hamma kanal pul ishlashga ulandiz deyapti, buni qiziq yo'q bizga. Xullas, shu kanalni sotamiz do'stlar, pul ishlashga ulangan, tayyor aktivligini ko'rib turibsiz. Oxirgi bir oyda 1800 odam qo'shilgan. Xullas, normal kanal. Prost AdSense yo'q do'stlar, AdSense yo sotib olasizlar yoki bo'lmasa, yangi ochib bera olmasak sotib olasizlar. Yoki bo'lmasa, o'zingizlarda AdSense'lar bo'lsa, o'shanga o'zim ulab beraman. Muammo yo'q bu bo'yicha. Xullas, shunaqa tayyor pul ishlaydi degan toza kanal, hech qanaqa muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Videolar hammasi o'zimiz shogirdlar tomonidan tayyorlangan, hech qanaqa muammo yo'q do'stlar. Xo'p, kanal sotib oladigan bo'lsangizlar, Telegramdan bemalol aloqaga chiqsangizlar bo'ladi, video qo'yib bemalol pul ishlasangizlar bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, aktivlik ham normal, yangiliklar sohasida. Xo'p, kanal sotmoqchi bo'lganlar, Telegramdan aloqaga chiqsangizlar, Kamron degan do'stim bor. Shunga yozasizlar, sразу to'lovni qilasizlar, bir kun ichida men o'zim kanalni o'tkazib beraman. Yoki Kamron o'tkazib beradi. Darslik, parslik hamma yoq ta'minlanadi. Kanal oldi ber shartnomasini ham ko'rib chiqinglar. Xo'p, aktivlik yaxshi bo'lgani uchun bu kanalni 145 dollar qo'ysak bo'lar ekan. Konkretni olaman degan odam bo'lsa, narxini chetga qilib beramiz. Yoki telefon qilinglar 99 791 32 32. Telefonni olmasam kechqurun qaytib o'zim aloqaga chiqaman. Salomat bo'linglar do'stlar.